Assalomu alaykum. Superliga 12-turi nimalar bilan yodingizda qoldi? Najafaliyevning qovunlari, Neftchining ochko yo'qotishda davom etishi yoki Grantlarning kutilgan g'alabasi? Ha. O'tkazilgan 7 uchrashuvda shu voqealar sodir bo'ldi, biroq yaqin 20 daqiqa ichida 12-turga to'liqroq to'xtalib o'tamiz. 12-turni ochib bergan OKMK Buxoro uchrashuvi gollarga boy tarzda o'tdi. Shiddatli tempda o'tgan uchrashuvda olmaliqliklar 3-1 hisobida g'alaba qozondi. Uchrashuvning ilk daqiqalari mehmonlarning xavfli hujumlari ostida o'tdi. 11-chi daqiqada Kasianning uzatmasidan so'ng Humoyun Mirzo Eminov raqib darvozasini ishg'ol etdi. U bitta harakat bilan Abdulla Abdullayevni hot-dogga jo'natdi. Botirali Ergashev esa rikoshet natijasida yo'nalishni o'zgartirgan to'pni qaytara olmadi. 35-chi daqiqada Buxoro posboni Sardor Qobuljonov qo'pol xatoga yo'l qo'ydi va sherigining o'ta no'noq uzatmasidan so'ng to'pni boshi bilan to'xtatishga qaror qilgan darvozabon uni raqib vakili Buakeyga topshirib qo'yganini o'zi ham bilmay qoldi. Martin o'zini qurbon qilib bo'lsa-da vaziyatdan unumli foydalandi. Gol urilgan holatda Qobuljonov raqibini og'ir jarohatladi, biroq chetlatishdan qutulib qoldi. İkinci bo'limni ham buxorolik futbolchilar faol boshladi. 51-chi daqiqada Jo'rayevning ajoyib uzatmasidan so'ng Kasian raqib posboni bilan birga-bir vaziyatga chiqib bordi. Biroq duelda Ergashev g'alaba qozondi. Jamoasini muqarrar goldan qutqardi. Aslida Oleksandrning bu kabi vaziyatlarni ko'kka sovurishiga o'rganib ham qolganmiz. Nachora. Baqoyev boshliq buxorolik muxlislar unga kamida yana bir tur chidashga majbur. Mavzuga qaytamiz. OKMK asta-sekinlik bilan hujumlar sonini ko'paytirdi va raqibni qamal holatida ushlab turdi. 68-chi daqiqada esa konchilar baribir o'z maqsadiga yetdi. Sanjar Tursunovning qanotdan oshirib bergan uzatmasidan so'ng Anzur Ismoilov boshi bilan to'pni darvozaga yo'lladi. 2-1. 83-chi daqiqada hisob ishonchli ko'rinishga keldi. Muhammad Anas Hasanovning pasidan keyin Haqnazariy Qobuljonov bilan birga-bir holatga chiqib bordi. Bu vaziyatda Eronlik legioner sovuqqonlik bilan harakat qilib, uchrashuv intrigasini o'ldirdi. Shu tariqa OKMK 3 ochkoga ega chiqdi va kuchli beshlikka kirib oldi. Buxoro esa xavfli zonadan chiqib ketishga qiynalmoqda. Navbatdagi bahsga Navoiy shahri mezbonlik qildi. Outsider Qizilqum peshqadamlar orasida borayotgan Neftchini qabul qildi va sensatsion tarzda ochko tortib oldi. Uchrashuv kutilganidek mehmonlarning ketma-ket hujumlari bilan boshlandi. Buning samarasi o'laroq 18-chi daqiqada Tomat Tapatadze penalti ishladi. Uning o'zi nuqta qarshisiga kelib 11 metrlik jarima zarbasini golga aylantirdi. 1-0. Bu bilan chegaralanishni istamagan vodiyliklar hujumlar sonini oshirdi. Ammo 42-chi daqiqada Islom Toshpo'latov standartdan pushka yo'llab Nazarovni ojiz qoldirdi. Tanaffusga 1-1 hisobi bilan yo'l olgan jamoalar 2-chi taymda darvozalarga boshqa yo'l topa olmadi. Navbatdagi 45 daqiqalik asosan mezbonlar jarima maydoni oldida kechdi. Shunga qaramay, ketma-ket zarbalar yo'lbarslarga naf keltirmadi. Shu tarzda bahs 1-1 hisobida nihoyasiga yetdi. Neftchi yuqori o'rinlardan tobora uzoqlashib bormoqda. Qizilqum esa 4 o'yinlik mag'lubiyatli seriyadan so'ng va nihoyat ochko ishlashga muvaffaq bo'ldi. Superligamizda vodiy klublari yetarlicha ularning yetarlicha kuchga ega bo'lganligi sababli deyarli har turda biz vodiy derbisini ko'ryapmiz. Pro ligadan elitaga qaytgan Turon va Andijon bu safar Farg'onada to'qnash keldi. Janjallar va bahs-munozaralarga boy o'tgan bellashuvda Burgutlar 2-1 hisobida g'alaba qozondi. E'tiborni bevosita o'yinga qaratamiz. Hech nimani o'tkazib yubormasligimiz lozim. Turon murabbiyi Denis Bushuyev bahsni 4-4-2 sxemasida boshladi. Andijon esa odatiy 4-3-3 dan foydalandi. Muxlislarini g'alaba bilan uzoq kuttirib qo'ygan yaypanliklar uchrashuvni faolroq boshladi. 7-chi daqiqada bahsli vaziyat yuzaga keldi. Turon futbolchisining uzatmasidan keyin to'p jarima maydoni ichidagi Farhod Bekmurodovning qo'liga tegdi. Varga murojaat qilgan Askari Najafaliyev vaziyatni takror va takror ko'rib, yaypanliklar foydasiga penalti belgiladi. Xurshid Muxtorov nuqtadan adashmadi va 11-chi daqiqada hisobni ochishga erishdi. 17-chi daqiqa Andijon futbolchisi Komilovning qo'pol o'yinidan keyin yana boshqa hakam VARni borib ko'rishga majbur bo'ldi. Bu yerda futbolchi ochiqchasiga oyoqqa o'ynagani ko'rinib turgandi, lekin ref sariq kartochka yetarli deb hisobladi. Qanday qilib? Nahotki shu vaziyat qizil kartochkaga tortmasa. Mezbonlar shunga qaramay oldinga tashlanishda davom etdi. Oradan ko'p o'tmay himoyachilar qurshovidagi Humoyun Murtazoyev darvoza tomon zarba berishning uddasidan chiqdi. Litovka o'z o'rnida.
34-daqiqada o'yinning burilish nuqtasi sodir bo'ldi. Turonning eng faol futbolchilaridan biri Bilolxon Toshmirzayev to'g'ridan-to'g'ri qizil kartochka tufayli maydonni erta tark etdi. Taqdirning hazilini qarangki, Toshmirzayev bir necha daqiqa oldin maydondan chetlatilishi kerak bo'lgan Abdurahmon Komilovga nisbatan maydon markazida qo'pollik ishlatdi. Hech qanday so'nggi najot foli emas, jarima maydoni ichi yoki atrof ham emas. Shunchaki maydon markazidagi ehtiyotsizlik Bilolxonning boshini yedi. Najaf Aliyev boshchiligida. Bu qoida buzarlik sariq kartochka torsa tortardiki, aslo qizil emasdi. Va ushbu vaziyat qahramonimiz Asker akaning bahsdagi ikkinchi xatosi edi. Shu tariqa birinchi bo'lim mehmonlarning g'alabasi bilan yakunlandi. Ikkinchi taymda bir kishi ko'p bo'lib harakat qilgan Andijon raqibga qaraganda ko'proq vaziyatlar yaratdi. 64-daqiqada burgutlar hisobni tenglashtirishga yaqin keldi. Rubin Hebayning birgina aqlli pasi jamoadoshini darvozabon bilan birga-bir vaziyatga chiqarib yubordi. Ammo Soqibjonovning zarbasi yo'liga darvozabon ko'ksini qalqon qildi. 71-daqiqada Davronov o'sha mashhur Kariusning xatosini takrorladi. Darvozabon to'pni Andijon hujumchisi Rubin Hebayga uzatib qo'ydi. Uning baxtiga albaniyalik forward yakuniy zarba berishda yanglishdi. Bunday sovg'ani Hebayga hattoki Qorbobo ham bermagan bo'lsa kerak. 76-daqiqada tablodagi tafovut yo'qqa chiqdi. Havolati uzatilgan pasdan keyin Ilhom Alijonov baland sakrab, boshi bilan yaqin burchakni ishg'ol qildi. Ikkinchi qavatdan oshirilgach uzatmalar ijobiy yakunlanavergach, Andijon o'z uslubini davom ettirdi. To'g'risida halol bilan eplagan qandini ursin. Ikkinchi gol ham shunday vaziyatlardan keyin sodir bo'ldi. Chap qanotdan to'p jarima maydoni ichiga uzatildi. Andijonliklar darvozabonni birin-ketin nishonga oldi. Ustunga tegib qaytgan to'pga sergakroq turgan Rubin Hebay birinchi bo'lib yetib bordi va jamoasiga g'alaba keltirgan gol muallifiga aylandi. O'yindan keyin Turon klubi O'zbekiston futbol hakamlar markaziga shikoyat xati yubordi. Bahsli vaziyatlar ekspert hakamlar komissiyasida batafsil ko'rib chiqildi va referiga chora ko'rildi. USFHM bayonotida shunday deyiladi. Diqqat bilan eshiting. Andijon futbolchisi qoida buzgan vaziyatda bosh hakam uzoq vaqt VAR yordamidan foydalanganiga qaramay, qizil kartochka emas, sariq kartochka bilan kifoyalandi. Ikkinchi vaziyatda esa kutilmaganda qizil kartochka ko'rsatildi va tabiiyki bu ham noto'g'ri qaror bo'lib chiqdi. Natijada Najaf Aliyevga o'yin uchun belgilangan maoshning 50% miqdorida jarima, Superliganing 4 bahsdan chetlatish hamda quyi ligaga tushish jazosi qo'llanildi. Hakamlar qo'mitasi tushuntirish bilan chiqdi. Najaf Aliyev balkim afsusdadir ham, lekin endi Turonga kim Andijon bilan o'yin daqiqalarini qaytarib beradi? Balkim o'yin 11-11 davom etganda ham yakunda Andijon g'alaba qozongan bo'lardi. Biroq hakam xatoning kattasini qilib bo'ldi. Bundan yutqazgan faqat va faqat o'zbek futboli. Biz, siz, muxlislar, futbolchilar, ammo aslo Najaf Aliyev emas. Toshkent viloyati va Toshkent shahri jamoalari o'rtasidagi bahs ham keskin kurashlarga boy o'tdi. Yakunda esa jamoalar 1-1 hisobidagi durangga imzo chekdi. O'yin kutilganidek shiddatli tarzda boshlandi. 5 uchrashuvni o'tkazib yuborgan Bunyodkor sardori Davron Ergashev bu bahsda tarkibga qaytdi va faolligi bilan maydonda ajralib turdi. Uchrashuvning 15-daqiqasida hakam Metallurg foydasiga penalti belgiladi. Nosko madanchilar vakili Marko Obradovichni chalib yiqitdi. 11 metrlik nuqtadan Damir Temirov aniq zarba yo'lladi. Begobotliklarning golidan ko'p o'tmay bunyodkorchilar ham penalti ishladi. Suhrob Izzatovga nisbatan ishlatilgan foldan keyin Temur To'xtasinov yana bir bor 11 metrlik jarima zarbasiga ishora qildi. Penaltini ijro etishda Jasur Hakimov ham xatoga yo'l qo'ymadi. E'tiborlisi bu vaziyatni hal qilish uchun 3 daqiqadan ko'proq vaqt ketdi. Birinchi taym yakuniga qadar Metallurg mezbon ekanini anglab ko'proq hujumga o'tdi. Biroq Suhrob Sultonov ko'plab vaziyatlarda jamoadoshlari joniga oro kirdi. Ikkinchi bo'limda ham bekobotliklar tempni tushirmadi. 68-daqiqada qaldirg'ochlar futbolchisi Ivanovich Labanovdan o'tib ketib kutilmaganda maydonga yiqilib tushdi. Referi dastlab penalti belgiladi. Ammo VAR'ga borib ko'rgach Labanov to'p uchun tashlangan degan xulosaga kelindi va 11 metrlik jarima zarbasi bekor qilindi. Shu bilan Metallurg Bunyodkor bellashuvi 1-1 hisobida yakunlandi. Jamoalar tinchgina bir ochkodan bo'lishib oldi. Turning markaziy uchrashuvlaridan biri sifatida qaralgan Navbahor Olimpik uchrashuvi kutilganidek keskin tarzda kechdi. Unda mezbonlar qiyinchilik bilan 2-1 hisobida g'alaba qozondi.
O'yin maydon egalarining katta ustunligi ostida start oldi. 16-daqiqada Jamshid Boltaboyevning kuchli zarbasidan so'ng to'p darvoza to'sinining tepasidan o'tib ketdi. Ahamiyatlisi bellashuvda namanganlik futbolchilar ko'p marotaba olis masofadan posbonning mahoratini sinab ko'rdi. 32-daqiqada Abror Ismoilov o'ta yaqin masofadan zarba berish imkoniga ega bo'ldi, ammo uning zarbasi kuchsiz chiqdi va bu darvozabonga muammo tug'dirmadi. 43-daqiqada ko'plab hujumlardan so'ng Nabahor nihoyat gol urishga erishdi. Ismoilovning uzoqdan bergan zarbasidan keyin Abdunabiyev to'pni qaytardi, ammo qaytgan to'pga Iskandarov yetib bordi va darvozani ishg'ol qildi. 1-0. Jamoalar tanaffusga shu hisobda yo'l oldi. 49-daqiqada hisob 2-0 ko'rinishiga keldi. Oston Urunov jarima maydoni tashqarisidan mohirona zarbasi bilan Abdunabiyev qo'riqlayotgan darvozaning yaqin burchagini nishonga oldi. 57-daqiqada Abdurauf Boriyev keskin qo'polligi sabab sariq kartochkaga loyiq ko'rildi. Agar Boriyev butsasining tagi bilan raqibga tashlanganda, to'g'ridan-to'g'ri qizil olish ham mumkin edi. Hammasi tugadi. Endi masala hal deb turilgan. Bir paytda Ruslan Jiyanov katta sahnaga chiqdi. U mezbonlarning ikki himoyasini dog'da qoldirib, Yusupov darvozasi tomon zarba yo'lladi. O'tkirbek to'pga qanchalik tashlanmasin, zarba kuchliligi sabab to'p darvoza to'ridan joy oldi. 2-1. E'tiborlisi bu Navoxonning joriy mavsum o'z maydonida birinchi bor gol qabul qilib olishi bo'ldi. Bungacha Namanganda o'tkazilgan 5 bellashuvda Babayan shogirdlari darvoza daxlsizligini saqlab kelayotgandi. Ushbu goldan so'ng olimpiyachilar muvozanatni tiklash uchun harakat qildi, biroq lochinlar bunga yo'l qo'ymadi va 2-1 hisobida g'alaba qozonib, jadvalda peshqadamligini mustahkamlab qo'ydi. O'tgan turda dam olgan Nasaf bu safar Jizzaxga safar qildi. Bo'rilarning qattiq qarshiligiga uchragan ajdalar yakunda 2-1 hisobida g'alaba qozondi. Bellashuv yuqori tempda start oldi. 2-daqiqada Alibek Davronov qanotda Qahramonovga nisbatan qo'pol o'ynadi va jarima zarbasi belgilandi. Standart vaziyatdan Jasur Hasanov to'pni jarima maydoniga ichiga havolatib uzatdi. Boks ichida G'aybullayevdan balandroq sakragan Kolakovich darvozaning uzoq burchagini aniq nishonga oldi. Nematov bu golga hech qanday reaksiya bildira olmadi. Shunga qaramay Nasaf o'z muxlislarini uzoq kuttirmadi. 8-daqiqadayoq hisob tenglashdi. Mannonovning pasidan keyin Oybek Bozorov boshi bilan qaytaraman, Bozorov boshi bilan darvozani ishg'ol qildi. 32-daqiqada hisob o'zgarishi mumkin edi. Aliqulov va Ne'matov bir-birini tushunmay qoldi. Zaymovich esa bu vaziyatda zarba berishdan ko'ra ko'proq yiqilishga harakat qildi. Yakun muvaffaqiyatsiz. 36-daqiqada ajdarlar o'yindagi ikkinchi golni kiritdi. Yana o'ng qanotdan hujum uyushtirildi. Bu safar Mannonovning o'rniga zaxiradan o'yinga qo'shilgan Shuhrat Muhammadiyevning uzatmasidan keyin Akmal Mazgavoy bosh bilan gol urdi. Bu bellashuvda kallalar maksimal ishlaganiga guvoh bo'ldik. Bo'lim so'ngida Nasaf chiroyli kombinatsiyadan keyin golga yaqin edi. Bu safar Mitrovich jamoasini qutqardi. Akmal to'pni tovoni bilan ortga qoldirdi. Oybek Azizga zarba berish uchun imkoniyat yaratdi, lekin darvozabonning ham o'z rejalari bor ekan. Vaziyat gol bilan yakunlanmadi. Jamoalar tanaffusga 1-2 hisobida yo'l oldi. Bo'limlar oralig'ida o'zgarishlar evaziga maydon egalari ikkinchi taymni faol boshladi. 50-daqiqada Serdarovning jarima maydoni tashqarisidan yo'llagan kuchli va aniq zarbasidan keyin Ne'matov ajoyib seyf amalga oshirdi. Navbat Mitrovichga. Burchak to'pidan keyin Husniddin Aliqulov ham bosh bilan darvozani nishonga oldi. Serb posboni jamoasini muqarrar goldan qutqardi. 77-daqiqada chamasi 25 metrlar atrofidan bo'rilar darvozasi tomon jarima zarbasi belgilandi. So'nggi vaqtlarda kuchli zarbalari bilan darvozabonlarga tez-tez muammo tug'dirayotgan G'olib G'aybullayev bu nuqtadan ham pushka yo'llashga qaror qildi. Mitrovich yana vaziyat qahramoni. Qolgan daqiqalarda jamoalar qancha harakat qilmasin, hisob o'zgarmadi. Nasaf Ro'ziqulberdiyevsiz o'tgan 5 o'yinning 4-tasida g'alaba qozondi. Boshkovichning sug'diyonasi esa kuchaymoqda. Bo'rilar buni ajdallarga qarshi bellashuvda yana bir marta isbotladi. Hali bu jamoa 2-chi davrada ko'pchilikka bosh og'riq bo'la oladi, albatta, murabbiyni besabab haydab yubormasa. Amaldagi chempion Paxtakor bu turda o'z maydonida yosh tarkibga ega Surxonni qabul qildi va Dragon Cheranning yagona goli evaziga g'alaba qozondi. O'yinni ikki jamoa ham faol tarzda boshladi. Tomonlar ketma-ketlikda hujumlar uyushtirdi. 8-daqiqada himoyachi Dostonbek Tursunov hujumga o'tishga qaror qildi va to'pni jarima maydoni yaqinida turgan Turg'unboyevga uzatdi. Azbekning zarbasi to'g'ri darvozabon turgan nuqtaga bordi. 24-daqiqa. Surxon futbolchisi Doston Tursunov bir himoyachidan o'tib zarba yo'lladi. Quvvatov ancha ishonchli harakat qilib, to'pni egallab oldi. Oradan 3 daqiqa o'tib yana Quvvatov katta sahnada.
olis masofadan yo'llangan kuchli zarbani Sanjar qaytarishga erishdi. Bu bahsda uzoq masofadan kuchli zarbalar guvohiga aylandik. Birinchi bo'lim oxirlab qolgan bir vaqtda Turonboy hisobni ochishi mumkin edi, lekin Patapov buni xohlamadi. O'yindagi eng e'tiborga molik vaziyat 66-daqiqada yuzaga keldi. Oldinga intilayotgan Paxtakor himoyachisi Sherzod Azmiddinov to'pni uzoqlashtirib yubordi va raqib futbolchisi bilan to'qnashdi. Vaziyatga juda yaqin turgan Rahimbek Karimov Azmiddinovga to'g'ridan-to'g'ri qizil kartochka ko'rsatdi. VAR'ni o'zi borib ko'rgach, bosh hakam kartochkaning rangini sariqqa almashtirdi. Karimov o'yinni o'zidayoq xatosini to'g'riladi. Aks holda uning nomiga yana toshlar otilishi mumkin edi. Takroriy lavhalar orqali Azmiddinov to'pga o'ynaganini ko'rishingiz mumkin. 74-daqiqada o'yindagi yagona gol urildi. Dragan Cheran jarima maydoni tashqarisidan kuchli zarba yo'llab, Sherlarni hisobda oldinga olib chiqdi. Patapov bu safar qutqara olmadi. Paxtakor bu g'alabadan keyin Neftchini ortda qoldirib, 2-o'ringa ko'tarilib oldi. Navbahor esa peshqadamlikni davom ettirmoqda. Quyidagi surat orqali siz turnir jadvali bilan tanishishingiz mumkin bo'ladi. Tur murabbiyi nominatsiyasiga bu safar Qizilqum kouchi Tajmurod Agamurodovni loyiq ko'rdik. Boshqaruvni qo'lga olganiga ko'p bo'lmagan bo'lsa-da, Turkmanistonlik mutaxassis yigitlari bilan birgalikda peshqadamlar orasida borayotgan Neftchidan ochko tortib oldi. Tur futbolchisi esa Dragan Cheran. Qariya jamoasi qiyin holatda qolganda doim yordamga keladi. Uning golini Sherlarni chempionlik poygasidan tushib qolmasligini ta'minladi. Ijroga esa vabshe gap yo'q. Turning eng chiroyli goli Namanganda urildi. Olimpik futbolchisi Ruslan Jiyanov ikki himoyachini ortda qoldirib, Yusupov qo'riqlayotgan darvozani ishg'ol etdi. Bizningcha bu gol eng yaxshi bo'lishga haqli. Ba'zida nomzodlarning biri boshqasidan u qadar ustun bo'lmagani uchun ham ko'pchilikda e'tirozga sabab bo'ladi. Buni to'g'ri tushungan holda sizning fikringizga ham qiziqamiz. Sizningcha tur laureatlari kimlar? Fikringizni kommentlarda yozib qoldiring. Hozircha esa xayrlashamiz. Sog' va salomat bo'ling.